Salom qiziquvchilar, homilador bo'lish uchun qanday jinsiy aloqa qilish kerak? Homilador bo'lish ehtimolini oshirishi mumkin bo'lgan jinsiy aloqa pozitsiyalari qanday? Sizning aqlingizda ham bu savollar bo'lsa, shu zahoti bu videorolikni oxirigacha ko'rishingiz lozim. Chunki bu videorolikda har bir aniqlik bo'lmasa-da, farzand xohlagan juftliklar tez-tez ehtiyor qilgan jinsiy aloqa holatlarini o'rganib olasiz. Xullas, homilador bo'lishni osonlashtiradigan jinsiy aloqa pozitsiyalari haqida batafsil ma'lumot beramiz. Birinchisi, missioner pozitsiyasi. Ba'zilar missioner pozitsiyasini homilador bo'lish uchun eng yaxshi pozitsiyalardan biri deb o'ylaydilar. Ayol pastki tarafida orqasi bilan yotar ekan, erkak esa juftini ustida bo'lgan holdagi bu pozitsiyada bo'yshanishlik navbatda ayol orqasi bilan yotgani uchun dumg'oza suyagiga yana ham yaqin bo'ladi va supermalarni urug'larga yetishi uchun yana ham ko'proq vaqti bo'ladi. Bundan tashqari erkak va ayol yuzini yuziga qaragan holda bo'lganligi uchun jinsiy yaqinlik yana ham romantik bo'ladi. Ikkinchi usul doggy pozitsiyasi deb nomlanadi. Chuqur kirishlik uchun ko'pik usuli deb qaralgan doggy pozitsiyasini sinashingiz mumkin. Doggy usulda siz tizzalaringiz va qo'llaringiz ustida turgan holda juftingiz orqasidan keladi. Bu usulda ham superma urug' bilan birlashishi oson bo'ladi. Bir joyga to'planadi. Bundan tashqari doggy usuli erkaklarni ham eng sevgan usullardan biridir. Erkakning orgazm bo'lishi ham ko'proq. Jinsiy aloqa tugagandan keyin esa superma urug'qa joylashishi uchun orqa bilan yotishingiz yaxshi bo'ladi. Uchinchisi, oyoq va yelka usuli. Agar doggy usuli sizga yoqadigan bo'lsa, lekin juftingizni yuzini ko'rib turishni xohlasangiz, bu pozitsiya siz uchun. Orqa bilan yotib, oyoqlarni juftingiz yelkasiga qo'yishingiz kerak. Bu pozitsiyani yotoqning chikasida yotgan holda juftingiz oyoqda turgan holda ham qilishingiz mumkin. Bu usulda oyoqlarni yuqoriga bo'lishi homilador bo'lish ehtimolini orttiradi degan fikrlar ham bor. 4-chi, basket pozitsiyasi. Basket pozitsiyasi usuli bola bo'lishlik uchun tanilgan pozitsiyalar usulidandir. Bu pozitsiyada sizni tik holatda juftingizni quchoqda o'tirishingiz va oyoqlaringiz bilan belini bog'langan holda aloqani davom ettirishingiz kerak bo'ladi. Bu usulning yaxshi tarafi urug'lanish vaqtingizni bilgan vaqtingizda va yotog'ingiz bo'lmagan vaqtlarda juftingiz bilan jinsiy aloqada bo'lish imkonini beradi. Shunday qilib homilador bo'lish uchun to'g'ri bo'lgan vaqtni o'tkazib yubormagan bo'lasiz.